Assalomu alaykum, братан lar. Men endi video olyapman. Men hozir boshqacha mashina oldim. Ko'rasizlarmi? Tayyormisizlar? Unda boshlandi. Dik-din-dish, digi-digi-dish, dik-din-dish, digi-digi-dish, digi-digi-digi-digi-digi-digi-dishtin, digi-digi-digi-digi-digi-digi dishtin. Ana bu bizni moshin. Hali tayyor bo'lmabdi. Mana bizni moshinamiz. Endi biz taksichilik qilish kerak. Biza devona, nimaga pul olasan? Bu beshu olti-ku. Tushunma shundan. Jim. Keyin aytaman. Hı? Adashimiz-ku. Bitta tushun. Boy xotinga kelamiz biz. Boy xotinga. U kishi bizani Samarqandga deyodilar. Biz boy xotinga kelamiz. Voy, mashina shunaqa bo'ladimi? Ha, gapiringlar. Mashina shunaqa bo'ladimi, jiyanim? Ha, Asl aka? Asl aka. Tormoz emas. Ana, endi necha Pulni qara. berar ekan? 75 ming berdi. Yo'q, shunday mashina 75 ming berdi. Endi aka, Buni olma, buni olma. Qayerga boray? O, ana u Toshkentga bor, Toshkentga boylar ko'p. Ha. Xo'p bo'ladi-da. Toshkent bu yoqqa. Xo'p bo'ladi. O, mana boylarning oldiga keldik. Mana bizaga mos taksichi. Orqaga. Ha, odamlardan o'tib ketdimiz-da. Bu emas. Bu emas. Qaysi biri? Orqaga. Bumi? Orqaga, orqaga, orqaga. Yo'q, aka, qaysi biri? Ana beri, ana beri. Qani? Mana bumi? Ha, ana shu. Mininglar. Endi biz uni Toshkentga aytganimiz. Yo'q. Bizaga bilasizlarmi? Bir qadam ziyod pul beradi. Hozir ko'ramiz, qancha pul berar ekan. Mashina tezligini ko'ryapsizlarmi? Man sotib olganman-da. Tormoz bu emas. Akam sotib olgan. Men keyin boshqa sotib olaman. Hozir pulni Hozircha. qara. Pulni ko'raylikchi. 1261 ming so'm berdi. To'xta, ana bazaga bor, bazaga. Baza qayer edi Ana aka? bu hozir точка. Bazani bosish kerak. Bazaga ketdik endi. Voy, aka, shunaqa xalaqit bera olaman. Mashinani. Shunday mashina siznikidan ham qimmat. Turadi shu bitta mashinasi. Bazaga keldik, endi nima qilay? Jiyanim. Bu yoqqa. To'xta, ana. Ular. Kimni olishim kerakmi? Mana bu kishini yashil yurakchalik. To'xta. Mana yurakchalik. Bu Soniyaga tez-tez ber. Gazni bos. Aytishga. Xo'p aka. Siz nima desangiz endi shu. Devona xato joyga ketdi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bor, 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 saqlab turasan. Xo'p aka. Xo'p bo'ladi-da. Qanday pul berar ekan? 850 ming berdik aka. To'xta, ana bu yoqqa bor. Hozir biz VIP'lik joyga bordik. Yo, yo! Zo'rku! Yo, yo! Bu kim mashina? Sani. Haydab bermayapti-ku. Hayır, bilmaydi. Hozir ko'rsataman. Yo, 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 yo! O'sha mashinani ko'rsataymi? Oo! Yozib beradi. Mashincha qani? Bu ham tez yuradimi, aka? X0, to'xta, aftini ko'rsat bularga. Qarab turinglar buni aftini. Jiyanim. Fuku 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 ting tong tong. Buni urish qimmatga turadi. Ballonlarni Lekin qaranglar. eng qimmat mashina bu emas. Orqasini qaranglar. Eng qimmat mashina akam hozir ko'rsatadilar. Biz hozir Eng qimmati tushaylik. hozirgina haydaganimiz. Ana bu edi. Hozir haydaganimiz. Men hozir bitta mana buni haydab kelaman. Qop-qora тонировка chani. U hozirgina olgan mashina o'zi sariq edi. Chani. Nech pul bersak rozi bo'lasiz, aka xonim, nech pul bersam. Hozir ona bittani shuni olib, biz qayerga keldik, aka? To'xta. Ey aka. Ana bu yoqqa boraylik bitta. Qara, aka. Keldik. Eshikni och. Ya, ochil. Ya. Buni or. Ana bu yerda. Yo, aka, pulni qaranglar, yo. Yo. Ha, bitta. To'xta, hozir mashina almashtiraylik. Ha, o'zimiz qo'yib ketamiz. Mana manga ber. Bor, fanalmang yo'q qil. Ana mashina almashtiraylik. Yo'qmi? Aka, hozir bitta biz mashina olmasdan. Ona, bir sekund. To'xta. He, KYB. Siz ham yarim soat ketdingiz-ku. Mashina beramiz deyapman bir kishiga. Moshin bermaymiz. Devona, keyin o'shandan pul keladi. Ey, san. Mana buni beramiz. Devona, bu berilgan-ku. Ora, buni bermoqchiman. Ha, bular nimaga ekan? Mana buni. Yo'q, u berilgan ana. Bo'ldi, yo. Hozir men bitta boshqa joyga gazni boraman. Keyin shu bilan o'yinimiz tugaydi. Biz ham ko'p oldik. 7 minut oldi. Ketdi, ketdi, ketdi. No, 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 oson mashincham. Ofisga ham yetib keldik biz. Ofis qayerda, aka? Biz ana bu yerga xayrlashamiz. Biz tugagan joyimiz keldi. Hammaga xayr. Shu bilan o'yinimiz tugadi.